Eh, o'tgan gal mana shu ko'chalarda tuflimni poshnasi tushib qolgan edi. Bugun esa mazza. Yodingizda bo'lsa, biz 2022-yilning oktyabr oyida Toshkent shahar Bektemir tumani Musaffo mahallasi aholisidan kelib tushgan murojaatni o'rgangan edik. Unga ko'ra, o'sha paytda mahallada toza ichimlik suvi yo'qligi va mahallaning ko'chalari notekis, qing'ir, qiyshiq ekanligidan norozi bo'lib, aholi murojaat qilgan edi. Biz masalani o'rgandik, qisqa fursatlarda mahallaga toza ichimlik suvi keldi va bugun esa mahallaning o'sha notekis ko'chalari asfalt bo'ldi. Suvlar hal bo'lgandan keyin, lekin ko'chalarimiz chala qolgan edi. Qorbobon sovg'asi degandekimi bilmayman, sizlar kelib ketganingizdan keyin bolalar kechayu kunduz ishlashdi-da. 2 kun, 3 kundachi xuddi hali sehrlangan anaqaga o'xshaydi-da. Ko'chalar ko'zingni ochib, bunday yumsang, ochsang, o'sha voy asfalt deganga o'xshagan darajada keldi-da. Bu qanaqadir bir ajoyib narsa bo'ldi-da. Siz yurganingizda tuflilaringiz, poshnalari tushib ketgan edi. Eshingizda bormi? Eslayman, eslayman. Ana o'shalarni endi mana ko'chalarni ko'ring. 2 metrli poshnada kelsangiz, taqqillab kelasiz, chiroyli bo'lib. Mana shu kunlarga yetguncha ancha mashaqqatlarni boshimizdan o'tkazdik-da. 30 yil badalida bo'lmagan ko'chalarimiz asfalt bo'lib, ko'chalarimizga oqova suvlar kirib, endi xalq shu darajada xursandki, orzularimiz ushalganidan ham xursandchilikdan gapiramiz-da. Shu ishlarni tepasida turgan rahbariyatlarga ham rahmat. Sizlarni ham taninglar sog' bo'lsin. Kelaverib, ketaverib, oxiri mana niyatingizga yetdinglar. Natijasini ko'rsatdinglar. Sizlarga ham rahmat. Birinchi o'rinda millar ko'rsatib chiqqaniga men xursandman. Shu keldi hamma yog'imizda natijalar o'zgardi. Bizlar yo'lda kelishda adashdik-da ko'chasida. Bu ko'cha ma'sida yo'q, boshqa edi desang, haqiqatan asfaltda qilingan. Chiroyli. Avval tosh ko'chalarida shundan topib kelardik. Bu ishlarni tuman hokimi boshchiligida tuzilgan shtab a'zolari tomonidan asfalt qilib, aholi uchun foydalanishga topshirildi. Shu o'rinda mahalla aholisi va bizning murojaatlarimizni inobatga olib, qisqa fursatlarda masalaga yechim topgan mutasaddilarga o'z minnatdorchiligimizni bildirib o'tamiz. Millar shu kabi muammolarni o'rganishda davom etadi.